Yorug' olam bo'lsa ko'zimga yiroq, bu tanim ko'tarmay qolsa yer usti, asl uy tomonga elitib do'stlar, qabrga kirishim aniq-ku aniq. Mayli yolg'on dunyo zariga hokim, mayliga bo'linglar ming dardga olim, hatto bo'lsangiz ham hammadan zolim, o'lmay yashayman deb ayta olasizmi? Ulovlar qo'shqator turli nom ila, tildan zahar tomar nomi bol ila, Azroil kelganda ko'ngil xil-xila, o'lmay yashayman deb ayta olasizmi? Bilol aytolmayin qolgandek azon, yo bo'lsa barg kabi bo'lmayin xazon, yashayman deb baland ayta olasizmi? O'lmay yashayman deb ayta olasizmi? Kimsiz ayting endi yolg'onchi jasad, tuproqdan bo'lganda tuproq bo'lar qad, hozir yotsa zahu unda bo'lar naqd, o'lmay yashayman deb ayta olasizmi? Xiyonat etganlarga juchdan ko'proq, inson zoti borki nafsiga o'rtoq, yori bor yonida o'zgalarga toq, o'lmay yashayman deb ayta olasizmi? Xiyonat hissini yolg'onga solgan, siz o'sha mashqarga ishonmay qolgan, savobmas dunyodan zalolat yig'gan, o'lmay yashayman deb ayta olasizmi? Ulovlar qo'shqator turli nom ila, tildan zahar tomar nomi bol ila, Azroil kelganda ko'ngil xil-xila, o'lmay yashayman deb ayta olasizmi?